Aya tong shuv qilinayotgan jarayoni, tong shuv mashina bo'ladi, odam chiqsa bo'ladi, bemalol. Mana. Sakrachi. Mana. 55 kg odam ko'taryapti. 90 kg. 90 kg odam ko'taryapti. 35 ming vodiy bo'ylab qo'yaramiz. Apparatlar mashina bo'ladi, 400 dollar, tenegrafi. Yo'chka, kompressor, mikser bo'ladi. Tenegrafi. Mana. Tenegrafi. Kompressor. Yana qursa hozir keyin videolari qanaqa qo'shiqlar nima qursa hammasini o'rgatib qo'yamiz. 35 ming vodiy bo'lib telefon qilsa ekranda nomerga telefon qilsanglar, mahsulotlar o'zimizni uy egasi ko'p suvga sharoit qilib bersa bo'ldi. Kvadrat 35 ming, qalinligi 5 santimetr bo'ladi. 5 santimetr loy bo'ladi, loy.